Videonun arasındaki gap rost. Çünkü 8 Mart günü Apple taqdimotida iPhone SE 2022 taqdim qilindi ve onun narxi agar O'zbekistonda sotilsa rostdan ham 500 dolar bo'ladi. Hozir u haqida batafsilroq gaplashib, yangi o'yinchoqlarni ham ko'rib chiqamiz. Salom, bu Texnoplov, men Sadullo Abdullayevman, Faris intro. Check. Boshlashimizdan oldin esingizdan chiqmasin. Agar videoga like qo'yib, keyin kanalga obuna bo'lsangiz, kontent chiqishiga yordam bergan bo'lasiz va undan tashqari sifat oshishiga hissa qo'shgan bo'lasiz. O'shanga bosinglar. Apple mahsulotlarining orasiga yangilik kiritilganday, men ham mana mana butga yangilik kiritmoqchi bo'ldim, ahamiyat bergan bo'lsangiz. Xullas, birinchi bo'lib iPhone 13 va iPhone 13 Pro yangi to'q yashil rangda taqdim qilindi. Negadir ko'pchilikka bu rang yoqmadi, menga yoqdi, lekin aytgancha Farizga ham yoqmadi. Ani fu yashil yashil qilishni boshladi. Keyin mening ham telefonim yashil ekanligini ko'rib qolgandan keyin darrov jim bo'lib qoldi. Undan keyin esa Apple'ni sifatdan tinglab turib, lekin smartfonlarga pulini ko'p ishlatgisi kelmaydiganlar uchun Apple iPhone SE 2022 ni taqdim etishdi. Ko'rinishi xuddi iPhone 8 ga o'xshaydi. Hattoki display tagida ham haligi tugmasi bor va mana mana shu tugmasi deb faqat SE modellarida hozirgi kunda Touch ID mavjud. Demak, eski SE modellariga qaraganda nimalari o'zgardi? Hozir aytib o'taman. Birinchisi, ichiga eng oxirgi A15 Bionic chip o'rnatilgan. Hozirgi kunda iPhone 13 ichida ham mana mana shu A15 Bionic chip o'rnatilgan. Demak, iPhone SE haligi katta modellardan ishlashi bo'yicha jayuncha qolishmaydi. Ikkinchisi, yangi chip deb batareyaning ishlash vaqti ko'paytirildi, lekin hali ham 1800 mAh bo'lib qolib ketdi batareya. Nima bo'lganda ham bu juda ham kichik batareya, lekin narx ham shunga yarasha. 15 soat video ko'rish uchun batareyasi yetadi deb yozib qo'yishibdi Apple saytida. Aslida shunaqami yo'qmi bilmayman. Aytgancha Farizga ham bu kim chipini almashtirib bersa yaxshi bo'lardi haligi ishlash vaqti cho'zilishi uchun. Minnatdor bo'lardim. Uchinchisi, IP67 suvdan himoyalash standarti o'rnatilgan bu yerga, ya'ni telefoningizni birdaniga suvga tushirib yuborsangiz, unga shtima qilmaydi. Lekin atilabdan sinab o'tirgani tavsiya qilmayman. 4-chisi, antennasi endi 5G ni ushlaydi. O'zi juda ham ko'p apparatlarda 5G paydo bo'ldi. Hech qaysinsin baribir hech qachon eslatib o'tmayman. Nega desangiz, chunki bizga baribir hech qanaqa foydasi yo'q 5G ni. 5-chisi, 13-chi iPhone'ning asosiy 12 megapiksellik kamerasi endi iPhone SE'ning ichiga ham o'rnatildi va shuningdek rasmlarning sifati yaxshilangan bo'lishi kerak. Yaxshilangan emas, juda ham yaxshi bo'lishi kerak. Qo'limizga tushganda sinab ko'ramiz. 6-chisi, ranglari oq, qora va qizil. Farizga agar olsa qanaqa rangdan olamiz? Qizilidan. Xullas, gadjetlarga ko'p pul sarflagingiz kelmasa, lekin sifatga ehtiyojingiz bo'lsa, yoki mana mana shu iPhone SE'ni tavsiya etaman, yoki iPhone 12, 13 mini'larni. Chunki asosiy talablaringizni mamnun qilgani uchun mamnundoy yetadi hamma. 18 martdan boshlab iPhone SE sotuvlari boshlanadi va narxi aytganimdek O'zbekistonda taxminan 500 dollar bo'ladi. Keyingi navbatda yangi iPad Air'ni ko'rsatishdi va uning asosiy yangiligi shundaki, haligi MacBook va iMac'larning ichida o'rnatilgan M1 chipini endi iPad ichiga ham o'rnatib qo'yishdi. Natijada kuchi oshib ketdi va kuchi oshib ketgandan ranglari ham o'zgarib ketdi. Aytgancha, mana mana shu yangi iPad Air Apple'ning klaviaturasi bilan va qalami bilan ishlaydi. Shuning uchun mabodo haligi noutbuk olaman deb reja qilib turgan bo'lsangiz, uni o'rniga iPad bilan klaviaturani olganini o'ylab ko'ring, chunki rostdan ham to'liq bitta kompyuterda ishlatsa bo'ladi uni mana bunday qo'yib olib. Hattoki ichiga fleshkalarni ham o'rnatib, ma'lumot o'tkazsangiz bo'ladi endi. Narxi taxminan 650 dollar bo'ladi O'zbekistonda va Apple'dagilar aytishi bo'yicha, mana mashin narxidagi Windows kompyuterlardan iPad Air 2 marta tezroq ekan. Shunaqa deb aytishyapti. O'zi juda ham ko'p odamlar MacBook ko'rniga atrofimda iPad olayotganini ko'rib turibman. Sen haqingda emas gap. Shundoq ham 8 mart kuni izn chiqaribsan joyda ilovasini. Kimdirlar qiz bilan urushib qopti, keyin 8 martda kechirim so'rash uchun sovg'a qidirishni boshladi. Puli yo'q bo'lgani uchun joyda ilovasidagi muddatli to'lov yordamida sovg'ani sotib oldi. Lekin qizi baribir kechirmadi. Gap kim haqida ketayotganligini xalq tushundi shekilli. Sizga ham tegishli gap, lekin agar kerakli odamlarga hali ham kech qolib sovg'ani sotib olmagan bo'lsangiz, uydan chiqmasdan joyda ilovasiga kirib, hammasini tanlab olsangiz bo'ladi. Havolani videoning tagida qoldirganmiz. iOS va Androidlar uchun ilovani yuklab olsangiz bo'ladi. Yana bitta yangilik, Apple bu safar qanaqadir mahluqni chiqarishdi. Yaqindagina o'zi M1, M1 Pro, M1 Max chiplarini chiqarishgan edi. Endi esa M1 Ultra degan monsterni ko'rsatishdi odamlarga. 20 ta yadro, 64 ta grafik yadro, 128 GB birlashgan xotira, monster. Mana mashina
ikkita M1 Max chipini birlashtirib yaratishdi ular. Solishtirib ko'rishingiz uchun M1 Ultra oddiy M1dan 7 marta kuchliroq. 7 marta. Manku indamay o'tirsam bo'ladi. Mana ma'minda Intel Core i5 o'rnatilgan. Bu agar M1 Ultra bilan solishtirsak, xuddi 30 yoshli kishini yosh bolani kuchi bilan solishtirgandek bo'lamiz. Lekin bunaqa kuchli chipni haligi iPad yoki MacBooklarning ichiga o'rnatib o'tirishmaydi. M1 Ultra ishlashi uchun u uchun alohida Mac Studio degan apparat chiqarildi. O'zbekistonda bu uncha mashhur emas, shuning uchun bilmaganlarga tushuntirib o'tiraman. Mac Studio bu protsessor, displeysiz haligi klaviaturasiz, mana mana shunda to'rtburchak narsa. Uni monitorga ulab qo'ysangiz, to'liq bir Mac kompyuteriga ega bo'lasiz. Mac Studio juda ham kuchli apparat bo'lgani uchun u qizish ehtimoliga ega va shuning uchun ventilyatsiya tizimi apparatning yarmini egallab turadi. Mana bunda semiz bo'lib turadi. Tagidan havo kiradi, keyin aylanib orqasidan chiqib ketadi. Hamma takidan havo kirib, hammasini sovutib, keyin orqasidan havo chiqib ketadi. Faris ham xuddi shunday o'zining shaxsiy ventilyatsion tizimini bizaga ko'pincha taqdim qilib turadi ba'zi bir paytlarda. Qatidandir havo kiradi, keyin orqasidan chiqib ketadi. Mac Studio'ning barcha portlari bor, shuning uchun adapter, shmadapter olib o'tirish kerak bo'lmaydi va undan tashqari narxiga o'tsak, M1 Ultra chiplik Mac Studio $4000 boshlanadi, M1 Maxlik Mac Studio $2000 boshlanadi. Endi bu professionallar uchun kompyuterlar, shuning uchun shunaqa qimmat. Bunaqa professional protsessor uchun albatta professional monitor ham kerak, shuning uchun alohida studio displeyini ham taqdim qilishdi. Monitor juda ham tiniq, juda ham sifatli, 27 dyumlik 5K Retina display, ichiga yana 12 megapiksellik kamera bilan mikrofon o'rnatilgan, Dolby Atmos funksiyalik 6 dinamik va undan tashqari monitorning ichiga A13 Bionic chip o'rnatilgan. Chiplik monitor, tushunvolinglar. Lekin narxi juda ham qimmat, $1600. Bu narxga bitta yaxshi iMac yoki juda ham kuchli bitta yaxshi MacBook sotib olsa bo'ladi. Shunaqa gaplar. Izohlarda iPhone SE haqida yozishilik. Qani olgan bo'larmidinglar? Shu kuchi sizlarga yetarlimi yoki katta modelligi ishtahali ochilganmi? Qani izohlarda yozinglar, gaplashamiz, hammasiga javob beramiz. Xo'sh, siz har doimgidek Technoplov kanalida edingiz. Videoga like bosib obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Ko'rishguncha.